Rabenik Maestro so'raganlar uchun bu haqiqiy Rabenik. Bu o'zimizda yopishtirib qo'yilgan, заводской yopishtirilgan kokardalari Rabenik. Buni apparatini qarang, aka. Ketdi mana. To'xtamaydi ertalabgacha. Ovozi soatda ishlayapti. Ramasi alyumin, vilkasi alyumin, oldi generatorli, diskalari pol piramida 2 qavatli, spitsalari нержавейка, faralari klassический. Oldi bagajlari bor, покрышкалari Schwalbe, Fat Frank. Xo'p, egarlar итальянский, коричневый, egarning tagida amortizator bor. Qulf kaliti bor. Haqiqiy klassический velosiped. 3 ta tormoz bor, ikkita qo'lda, oyoqda. Ножка larini qarang, aka. Ножка lari ham вообще zo'r. Orqa savatlari bor. Рукоятка lari коричневый. Xo'p, подсвет egarga, покрышка siga. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Чувство bir qadam oldinda.